Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizning oilamizning tinchligi, bizning ichki xotirjamligimiz eng muhtasham boyligimiz bo'lib qoldi. Men psixiatr, psixoterapevt, psixolog Zebiniso Ahmedova va bugun biz sizni rabini qo'rqitadigan simptomlar haqida, derealizatsiya va depersonalizatsiya simptomlari haqida, derealizatsiya va depersonalizatsion бузилишлар ҳақида гаплашамиз. Дереализация ва деперсонализация симптоми НКБ-10-нинг F40 шипига киради. Ва quyidagi holatga qarang. Ma'lum inson dunyoga qarayapti, dunyoga tunidan qarayotgan deb qarayapti. Dunyoga shunday qarayaptiki, dunyo begonadek qarayapti. Dunyoga shunday qarayaptiki, Hayron. Xuddi mushinimga o'xshayapti. Dunyojoshiga o'xshayapti. Bu derealizatsiya, realitni yo'qolib qolishi. Real dunyoni jonsiz bo'lib qolishi. Real dunyodan jon topolmaslik. Real dunyoda harakatni yo'qolib qolish. Endi inson o'zida ham personalizatsiyani, ya'ni o'zini o'zligini depersonalizatsiya. O'zligini yo'qotib qo'yish. O'zligini ovozini tanimaslik. O'zi-o'zida emasligini, o'zi-o'ziga begona deb bo'lishini, sochi, qo'li, ovozi, qanishlar, xatti-harakatlar o'ziga o'xshamayapti, begona deb his qilish simptomlari va mana shu bizni qatlaga bilishamiz. Derealizatsiya va depersonalizatsiya simptomi nevrotik buzilishlardan biri bo'lib, unda odam vaqti-vaqti bilan kuniga 2 soat, 1 soat, 1 minut qisqa muddat derealizatsiya alomatlarini o'zida ko'radi. Depersonalizatsiya bu o'z menini yo'qotish hissi. Haqiqat bilan haqiqiy dunyo bilan jonli dunyo bilan aloqani uzib qo'yganlik hissidir. Atrofdagi voqealar soxta bo'lib tuyuladi. Odam o'z hayotini uzoqdan tuynikdek, begonadek bo'lib ko'rayotganga o'xshaydi. Dunyo rangsiz ko'rinadi, haqiqiy emasdek ko'rinadi. Ko'pincha xotir buzilishi, dejavu paydo bo'lishi bilan birga keladi. Depersonalizatsiya tashxisi qo'yilganda, bu insonda juda og'ir voqealar hayotda bo'lib o'tganligini, og'ir voqeaga kirganda fikrlash tizimi va hisob tizimi o'rtasidan bo'linib qolganligi. Dunyo his qilishib va o'zi alohidalanib o'rtasiga devon tushadi. Dunyo bilan siz birsiz. Siz dunyoga kirishingiz, chiqishingiz, kirishingiz, chiqishingiz mumkin. Ertalab uyg'ondingiz, dunyoga chiqdingiz. Hech qayerda dunyoga o'zini unashingiz mumkin. Endi depersonalizatsiya, derealizatsiyada sizning fikrlaringiz va hissiyotingiz o'rtasida to'siqli bo'ladi. Dunyo to'siqli, siz to'siqlisiz. Siz o'zingizni yapsiz, hissiyotingiz fikr bor. Fikr bor, hissiyotingiz. Hissiyot bor, fikr yo'q. Mana shu holatga kirib qolasiz. Vaqt oqimini buzishi. Vaqt nimagadir g'alati. Dunyo g'alati. Tog' otganini sezmaymi, qum otganini sezmaymi. Dejavu va jamiyu. Ya'ni siz qo'ygan narsani qatorlarni avval ham ko'rgandek his qilasiz. Yoki siz hozir o'tirgan o'zingizni uyingizni avval ko'rmagandek his qilasiz. Zamiyu. Atrofdagi dunyoning hayotning tushdagidek bo'lishi, kinodek bo'lishi, bir xonaridagi multfilmdek bo'ldi, rasmga o'xshaydi. Tuyg'u va hissiyotlarning qaralashishi, o'z menini yo'qotish va xatti-harakatlarini g'ayri tabiiy ekanligini da tashvish. Endi ushbu tashvishlar va alomatlarni sabablari gallyutsinatsiyalarning paydo bo'lishi. Bu ham bir og'ir tuyg'ularni tuyg'ular, ya'ni bizda bo'lmaydigan tuyg'ularni paydo bo'lishiga olib keladi. Xo'p, sinapsiy zarbalar, nevrozlar, hissiy charchoq yoki professional charchash, psixotrop moddalarini qabul qilish,
гипофиз, аденал системасыдагы патологиялар, яны миядагы осман-осмагандык халатлары. Бирге келер ярылы касалликнин мавжудлиги, биполяр аффектив бузилишлар, шизотипал ва мафима халатлары. Депрессия халатларында бу симптом дерезаты, биперсонализация симптом бирге келады. Энди патогенези стресс халатыда баягы айтып бергенимдек икиге бөлүнүп калады. Кимнер нафсия ортасынан бөлүнүп калат. Аломатлар, канака аломатлар бар. Өз фикриңизне ва атрофиңизде содыр болуп нерсени аттан ташкарыдан күзөтүшсү. Өз хат-харекетиңиздин ва нутугуңуздун назарат кылмаслыгын кыз кылыш. Танасын кыз кылыш, идрок этишти бузулуш. Хотанарнын хакыйкатыга шуба менен караш, өзүнүнө этерлиги шубаланыш. Дебилизация белгилери. Атрофтагы хакыйкаттан якын адамдарды бегона сыпатында көрүш. Атрофтагы бирөөнү идрок этишинин бузулушу. Вакыт объектилеринин хажими шартылып, яны курум кичкене, бурным катта. Бу дегенизация. А улар косметологдо айтышат, бурным кичкене деп айтты. Вот танаистан өзүңүздө стеонаристта ажалыш күбүшү. Энди тасниф. Канака таснифлери бар? Автопсихик. Яны өз менине идрок кыла алмаслык. Аллопсихик. Яки дегенизация. Ташкы дүйнөнү идрок кыла алмаслык. Самата психик. Яны өз танасын, кунуну, аягыны, көзүн идрок кыла алмаслык. Көзүн катарып кетти, аягын кичирейип кетти. Немегедир мына бу каруулданды билегиге каруурады билеген кичкене кичирейип. Албатта доктор Зебинисо сайтыда Telegram, Instagram, YouTube, Facebook tarmoqlari orqali bizga ulanish imkoniyatingiz bor. Bizning bosh sahifamizga kirsangiz, mana shu bizdagi xizmatlarni, sertifikatlari haqida, qonuniyligi haqida hujjatlarni ko'rishingiz mumkin. Hamda biz bilan ishni begon, hamkor psixologlarimiz, hamkor mana shu Сливигон психиатрларыңыз атыда маалымат алышыңыз. 90-3-9-22-89 95-166-26-62 раqамиге Instagram, Telegram, YouTube каналлары арқалы хан ханда біздің drzemison.uz сайтымыз арқалы хан мұражат қылышыңыз болды. Албатта, мана шу сайттаги тестларыңызге мұражат қылыңыз. Ва мана шу сайттаги тестларымыздын ичинен сизде депрессия барбы? Дереализация, биперсонализация симптомдору барбы? Ва өзүңүздү ташкыстан өткөзүң. Ханда биздин коркуу, вахима, хаватыр номдуу ушул китепте хам сизге диагноз коюучу барча маалыматтар ва тесттер берилген. Мурожаат кылыңыз. Түзөнү. Рухий саламаттыгыңызды албатта соғылық дәрежесіге еткізің біз санатшыз.